O'tinchi chol bilan tulki. Bor ekan u yo'q ekan, och ekan u to'q ekan. Qadim o'tgan zamonda bir kambag'al chol yashagan ekan. U cho'llardan o'tin cho'p, yantoq terib, eshagiga ortib kelib, bozorda sotar va shu bilan oilasini tebratar ekan. Kampiri esa har kuni ikkitadan chalpak pishirib, choli o'tinga ketayotganida chalpaklarini tugunga tugib berar ekan. Kunlarning birida chol cho'lga ketayotsa, bir tulki yo'lini to'sib, chalpaklarini olib yeb qo'yibdi. Va har safar tulki cholning chalpagini yeydigan odat chiqaribdi. Bu holatdan bezor bo'lgan chol bir kuni o'zicha o'ylabdi. Men har kuni cho'lga borishimda shu yo'l bilan boraman. Tulki chalpagimni yeb qo'yadi. Bugun boshqa yo'l bilan boraychi. Chol shunday deb o'ylab boshqa yo'lga tushibdi. Yo'lda ketayotib eshagining ustida uxlab qolibdi. Bir narsadan cho'chib uyg'onib qarasa, eshagi bir katta chinorning yonida to'xtab turgan emish. Chinorning tagida bir supa. Supa ustida 40 ta div uxlayotgan emish. Chol divlarni ko'rib juda qo'rqib ketibdi. Divlar har uxlaganda 40 kun uxlar ekanlar. Shu desangiz, ularning uxlaganiga 39 kun bo'lgan ekan. Bir kunlik uyqusi qolgan devlar odamzod hidiga uyg'onib qolishibdi. Uyg'onib qarashsa, oldilarida bir odam turgan emish. Devlar bir-birini turtishib, bir-biriga sho'rlashib qolishibdi. Chol bulardan qo'rqib, ko'nglidan turli gaplar o'tibdi. Bular mendan gap so'rasa, nima desam bo'lar ekan, a? Ha, agar biror bir gap so'rab qolishsa, men Azroilman deyman. Ha, shunday deyman. Shu yerda 40 ta dev bor ekan. Shularni jonini olib kel deb meni yuborishdi. Shunga keldim deb aytaman. Chol xayolidan o'tgan shu gaplarni o'ziga o'zi ma'qullab, devlarning qoshiga boraveribdi. Devlar ham taomilni joyiga qo'yib, cholga salom berib, savol so'rashibdi. Keling, ota, keling. Xudoning qarzi bo'lgan salomni biz berdik. Alikni siz oldingiz. Endi bizga aytingchi. Kimsiz? Men haligi Azroilman. Shu joyda 40 ta dev bor ekan. Shu devlarni jonini olgani kelganman. Devlar qo'rqib, bu chol Azroil ekan, endi nima qilamiz deb maslahat qilishibdi. Biri qo'yib, biri o'rtaga maslahat tashlay boshlabdi. Ey jo'ralar, otamizdan qolgan bir tilla keli bilan keli sop bor. Bu bizning jonimizdan azizmi? Shuni beraylik. Albatta, jonimizdan aziz emas. Lekin kelisini bersak-u, sopini olib qolsak, nima deysizlar? Bu maslahatga boshqa devlar ham ko'nishibdi. Devlarning kattasi cholga yalinibdi. Ota, agar biror narsa berib sizni xursand qilsak, jonimizni olmaysizmi?
Demler, menge hiç narsa kerak emas. Menge fakat devnin canı kerak. Şunda devler biri-biri bilen maslahatlaşıp, keli bilen keli sapını ham bir mahçı buluşuptu. Ey çal, bizning otamızdan kalgen tilla keli bilen keli sap var. Şuna sizge biramız. Bizni öldürmeyin. Ha, bo'lmasa qani keltiringlar. Eşegimge yüküne beringlar. Günahlarından utsam ota qolay. Çal tilla keli bilen keli sapını eşegige yüklab o'z uyiga ketdi. Oradan iki gün o'tganidan keyin devler Azrail çoldan kutulganlikleri uçun buru bilen tülki dostlarını çakırıp, kırık kulaklı kozonunu osup, ziyafat kılışıptı. Çolning çelpegini yeb yürgen tülki, devlerinin bu himmetiden hayran bulup, ularga hazıl kılıptı. Ey devler! Otangizning o'lganiga necha yillar bo'lib ketgan bo'lsa, nechuk bugunga kelib is chiqarib ehson qilgilaring kelib qoldi? Ay do'stim, og'zingni ochma. Azroildan qutulganimizga ziyofat qilayotibmiz. Eha. Shunaqami? U qanday Azroil ekan? Soqollari uzun, belida arqoni bor, eshak mingan bir chol ekan. Tulki qarsak urib kulib yuboribdi. Senlar ham deyman deb yuribsanlarmi? Men har kuni uchalning ikki dona chalpagini yeb yurardim. İki kundan beri bu yo'ldan yurmasdan boshqa yo'ldan yurib ketibdi. Shunda sizlarga to'g'ri kelib, sizlarni aldab ketibdi-da. Xohlasanglar, men sizlarni cholning uyiga olib boraman. Yuringlar. Devlar hayron bo'lishibdi. Tulki beshta devni o'zi bilan birga olib, cholning uyiga jo'nabdi. Chol o'tinchilik qilib yurgan paytda ancha qiynalgan edi. Tilla keli, keli sopni olib, ozginadan maydalab, bozorda sotib, turmushi juda yaxshi bo'lib ketibdi. Bir kuni xotini xamir qilib o'tirib, cholga qarab debdi. Hoy chol, o'tin tashlang. Xamir ko'p chiqib qoldi, debdi kampir. Chol o'tin tashlab turib, shunday ko'chaga qarasa, haligi chalpagini yeb yurgan tulki beshta devning dumidan ushlab kelayotgan emish. Chol bilan kampir ilgari o'lmasak ham, endi o'lamiz, deb qo'rqib ketishibdi. Chol o'ylab turib, shu tulkining sha'niga bir yomon gap gapirsam, qutulsam ajab emas, deb o'ylabdi-yu, xayolga kelgan gapni aytibdi. Ha, tulki, sen otangdan qolgan qarzlaring uchun bu beshta devni olib kelyapsanmi? Ey, menga ular kerak emas. O'zimning haqqimni ber. Bu gapni eshitgan devlar sarosimaga tushib qolishibdi. Shunda ulardan biri tulkining dumidan ushlab aytibdi. Ayyor tulki, bizni otangdan qolgan qarzing evaziga olib kelayotgan ekansan-da. Laqillatish mana bunaqa bo'ladi. Mana senga. Dev shunday deb tulkining dumidan ushlab yerga chunonam uribdi. Tulkining og'zi qiyshayib, tishi irjayib qolibdi.
Devler orkasiga qaramay qochib qolibdilar. Chol tomdan tushib xushsiz tulkini telpak do'zga olib borib sotibdi. Beshta dev esa halloslab borib sheriklariga xabar berishibdi. Og'aynilar, u chol jallod ekan. Tulkining undan qarzi bor ekan. Bizni shu qarzi uchun cholga topshirmoqchi bo'lgan ekan. Tulkining dumidan tutib yerga urdik. Joydan qimirlamay qoldi. Devlar choldan va tulkidan qutulganlariga shukr qilib ziyofat beribdilar. Chol ham tulki bilan devlardan qutulib yaxshi turmushga ega bo'lib kampiri bilan tinch yashay boshlabdi. Mana ertagimiz ham nihoyasiga yetdi. Eshitganlar esa salomat bo'lsinlar. Audioertak Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi va Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan taqdim